Охранник kerak emasmi mabodo? Bitta o'zingiz qo'rqmayapsizmi? Jonim, sizga o'zim eslatib turadigan narsa olma. Ashta. Yo'q, begemot emas, kiyik. Нормально. Siz Shoyista, tinchlikmi? Yomon yiqilmadingizmi? Qanaqasi? Nima bo'ldi? Sanmi yana? Sandan so'rash kerak bu narsani. San начальник охрана misan yoki kostyum shim kiyib modellik qilib yuribsanmi bu yoqda? Menga qara. Ey, bo'ldi, qilinglar. O'zlaringni yig'ishtirib olinglar. Nima bo'ldi o'zi? Narsalarni qo'yayotganimda bitta odam kiyimiga narsa berkitayotganini ko'rib, ey deganimni bilaman, shu bilan eslolmayman. Короче, siz Shoyistani olib medpunktga boring. San siz men bilan kamera ko'rgan. Qanaqa qilib именно shu ish bo'lgan payt kamera o'chib qolgan bo'lishi mumkin? O'zidan o'zi buzilmaydi-yu bu. Agar kimdir ataylabdan simlarni uzib qo'ymagan bo'lsa.